assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar bugungi brifingda surxondaryo viloyati sudi tuman shahar tumanlararo sudlari tomonidan joriy yilning birinchi choragi davomida jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ishlash ahvoli yuzasidan ma'lumotlar berib o'tiladi jumladan surxondaryo viloyati tuman shahar tumanlararo sudlari tomonidan ikki ming yigirma uchinchi yilning birinchi choragi davomida jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuni hamda amaldagi qonun hujjatlari asosida ko'rib chiqilgan ikki ming yigirma uchinchi yilning birinchi choragi davomida sud raislari tomonidan tayyor qabullarda ikki yuz to'qson uchta bevosita idoralarda esa yetti yuz o'ttiz birta jami bir ming yigirma to'rtta jismoniy va yuridik shaxslar qabul qilingan bo'lib ulardan uch yuz yigirma yettitasi jinoyat ishlari bo'yicha ikki yuz oltmish bittasi iqtisodiy ishlar bo'yicha to'rt yuz o'ttiz oltitasi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga tegishli murojaatlardir jami bir ming yigirma to'rt nafar jismoniy va yuridik shaxslarning og'zaki yozma murojaatlaridan oltmish sakkiztasi qabul qilingan sud hujjatlari yuzasidan yetmish birtasi sud hujjatining ijrosi yuzasidan to'rttasi ish vaqtida ko'rilmayotgani yuzasidan ikkita murojaat sud xodimlarining xatti harakatlari yuzasidan va qolgan sakkiz yuz yetmish to'qqizta murojaatlar esa boshqa mazmundagi murojaatlarni tashkil qiladi bundan tashqari ushbu murojaatlar bo'yicha shaxsan qabul qilingan fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining vakillariga Sudra isler tam barchasiga huquqiy tushuntirishlar berilgan o'tkazilgan tahlillar bo'yicha statistik ma'lumotlarga ko'ra ikki ming yigirma uchinchi yilning birinchi choragi davomida sudlarga jismoniy va yuridik shaxslarning vakillari tomonidan umumiy mazmundagi jami to'rt yuz to'qson sakkizta murojaatlar kelib tushgan shundan iqtisodiy ishlar bo'yicha ikkita jinoiy ishlar bo'yicha ellik ikkita va fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga to'rt yuz qirq to'rtta murojaatni tashkil qiladi mazkur murojaatlarning bir yuz yetmish to'rttasi bo'yicha qabul qilingan sud hujjatlari yuzasidan yettitasi sud hujjatining ijrosi yuzasidan ikkita sudya va sud xodimlarining xatti harakatlari yuzasidan ikki yuz ellik beshta murojaat esa boshqa mazmundagi murojaatlarni tashkil qilgan shu kabi o'n oltita murojaat tegishligi bo'yicha o'nta murojaat esa taalluqliligi bo'yicha yuborilgan qolgan o'ttizta murojaatlar esa o'rganilayotganligi sababli hisobot davrida qoldiqda qolgan bundan tashqari surxondaryo viloyat tuman shahar tumanlararo sudlari tomonidan ikki ming yigirma uchinchi yilning birinchi choragi mobaynida o'zbekiston respublikasi prezidentining virtual qabulxonasi prezidentinin va o'zbekiston respublikasi oliy sudi orqali hamda o'zbekiston respublikasi prezidentining joylardagi xalq qabulxonalari orqali jami bir ming qirq beshta murojaatlar kelib tushgan shundan iqtisodiy ishlar bo'yicha o'ttiz uchta jinoyat ishlari bo'yicha ikki yuz sakson to'qqizta va fuqarolik ishlari bo'yicha yetti yuz yigirma uchta murojaatlarni tashkil qilgan ushbu murojaatlarning ikki yuz oltmish birtasi sud hujjatlaridan noroziligi yuzasidan yigirma to'rttasi esa sud hujjatining ijrosi yuzasidan bitta murojaat esa sud hujjatini o'z vaqtida ololmayotganligi yuzasidan bitta murojaat esa o'z vaqtida javob ololmayotganligi yuzasidan to'qqizta murojaat esa ish vaqtida ko'rilmayotganligi yuzasidan olti yuz oltmishta murojaat esa boshqa mazmundagi murojaatlarga to'g'ri keladi o'n yettita murojaat tegishligi bo'yicha yuborilib yetmish ikkita murojaat o'rganilayotgani sababli hisobot davrida qoldiqda qolgan shuningdek viloyat sudi mas'ul xodimlari jori tomonidan joriy yilning birinchi choragi tomonidan viloyat tuman shahar tumanlararo sudiga kelib tushgan murojaatlar yuzasidan umumlashtirish o'tkazilib o'rganilgan barcha murojaatlar o'zbekiston respublikasi jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonun talablariga asosan belgilangan muddatlarda va tartiblarda ko'rib chiqilgan hamda ularning barchasi bo'yicha murojaat mualliflariga yozma ravishda javoblar yuborilgan sud amaliyotini umumlashtirish natijalari bo'yicha bir qancha tavsiyalar berilgan jumladan jismoniy va yuridik shaxslarning har bir murojaatiga jiddiy yondashib ular tomonidan ko'proq qaysi masalalar va muammolarga ge... to'g'ri kelayotgan murojaatlar soni ortayotgan murojaatlarga e'tibor qaratib mavjud muammolarni ijobiy hal etish bo'yicha taklif va chora tadbirlar ishlab chiqish belgilangan bundan tashqari viloyat tuman shahar tumanlararo sudyalar tomonidan keng mehnat jamoalari korxona muassasa tashkilotlarda o'zbekiston respublikasining jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyati yuzasidan bir qancha targ'ibot tashviqot ishlari ommaviy axborot vositalarining televideniya radio va ijtimoiy tarmoqlarning rasmiy veb sayt orqali ham targ'ibot ishlari amalga oshirilgan e'tiborlaringiz uchun rahmat